Assalomu alaykum, Namangan uylari kanalining qadrli obunachilari. Zerikib qolmayapsizlarmi, hurmatli obunachilar? Sizlar uchun yana bir chiroyligina, shinamgina, Yevropa usulida ta'mirlangan 3 xonali kvartira bilan tanishtiraman. Ushbu kvartiraga qiziqqanlar, men bilan sayohat qilinglar, ketdik. Tavsiya qilyapman. Mana bu shinamgina kvartiramiz yoqyaptimi? Ushbu kvartiramiz Davlatobod tumanining 6-chi kichkina ohesida joylashgan. Bilib turibman, kvartirangizga yoqib turibdi. Shuni qo'ng'iroq qilishga xijolat qilmang. Mana bu qo'lim ostidagi uy egalarining telefon raqamiga shundoq qo'ng'iroq qilingda, ha baraka deboring. Mana bu xonadon sizniki bo'ladi. Sizlarni kutib qolamiz, Namangan uylarida qoling.